Nasim Hamed, Shahzoda Nasim va Naz laqablari bilan tanilgan. Britaniyalik sobiq professional bokschi bo'lib, 1992-yildan 2002-yilgacha ringda kurashgan bokschidir. U yengil vazn toifasida bir necha bor jahon chempionatlarida qatnashgan. Jumladan 1995-yildan 2000-yilgacha WBO unvonini hamda 1997-yilda IBF unvoniga va 1999-yildan 2000-yilgacha WBC unvonini qo'lga kiritgan. U 1998-yildan 2001-yilgacha chiziqli chempion sifatida ham mashhur bo'lgan. 2002-yildan 2003-yilgacha IBO chempioni hamda 1994-yildan 1995-yilda yengil vazn toifasida Yevropa chempioni bo'lishga ham ulgurgan bokschi edi. Nasim Hamed Boks Rek tomonidan barcha davrlarning eng yaxshi britaniyalik bokschilari ichida yuqori reytingda turgan. 2015-yilda u xalqaro boks shon sharaf ro'yxatiga kiritildi. Hamed o'zining g'ayrioddiy boks anjomlari va niqobli kiyinishini o'z ichiga olgan ajoyib ringga kirishlari bilan mashhur edi. U shuningdek o'zining yuqori darajadagi sportchi va qattiq zarba beruvchi janubiy panjasidagi boks uslubchisi va ajoyib bir zarbali nokaut kuchi bilan tanilgan va faoliyatini 84% nokaut va g'alaba nisbati bilan yakunlagan edi. 2022-yil may oyi holatiga ko'ra, Boksrek Hamidni Yevropadagi 35-chi buyuk funt sterling bokschisi bo'lib, barcha davrlarning eng zo'r britaniyalik jangchisi sifatida e'tirof etdi. Va bu bosqichda Hamid 17-chi o'rinni egalladi. 2016-yil ESPN Hamidni so'nggi 25 yildagi eng yaxshi 25 ta jangchi ro'yxatida 22-chi o'ringa qo'ydi. The Ring jurnalining qardosh nashri bo'lgan World Boxing Hamidni barcha davrlarning eng buyuk britaniyalik bokschilarida 11-chi o'ringa qo'yadi va The Telegraphdan Gareth Davis uni 10-chi o'ringa qo'yadi. The Ring shuningdek Hamidni barcha davrlarning eng zo'r zarbalari ro'yxatida 46-chi o'ringa qo'yadi. Nasim Hamid haqida sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimiz rivoji uchun like va obuna bo'lish tugmasini bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.